Suygan gülnün bergidin Hoş burağı öksümezsin ha Koyaş suygan gülnün bergidin Hoş burağı öksümezsin ha Şuma bəxət kiler əzəldir Quyaş təkillik ayırdır Şuna bakıp kiler azaldı Koyaştaki yıllık ayrıdır Yaman bulsun demez anılar Fakat kıyar perzekliğe Yaman bulsun demez anılar Fakat kıyar perzekliğe Tavlası deydu atılar Bəzide taş koyup köksüge Tavlası deydu atılar Bəzide taş koyup köksüge Aileden taralgan mihir Yurtudu alem bütkün Aileden taralgan mihir Yurtudu alem bütkün Ata kılsa süygüge təqdim Sadaqatke tolgan bir günüm Ata kılsa süyüge taqdim Sadaqatke to'lgan bir kun Yaman bulsun demez anılar Fakat yer perzekliğe Yaman bulsun demez anılar Fakat yer perzekliğe Tavlası deydu atılar Bəzide taş koyup köksüge Tavlası deydu atılar Bəzide taş koyup köksüge Aras. Muşu aytılla yengimiz bilen qanda tepişip qalğanlığınızны bizge bir sözlep bermemsiz. Ha, Sametke bir dep birin ha. Ben yengenler bilen bak, şimdi tanışıp kalgan şimdi. Unda olsa yengimizning uyga muş elçilerini tushingizda aytgan o'xshamamsiz, ha? Sametke, bu şu rastınızı birden ha. Bu şu boytaklık yaman mı ki? Ya ki yengemizin otu mu? Akça yengimiz sizni doktorxonaning ichidan yumishib bo'lganda qildi juma. Oy rast es bo'ladika. Sametkem bu doktorxonada vaqtida yengem ishga qiz gaqitdikan, shur erib ketibdi. Muhabbet kuyi taksining ichidan yangrab ketgan o'xshamamdi, ha? Sametke, heyliqi boytak naqshingizni endi bir aytib bering ha. Ha? Yo'q. Men hozir boytaq naqsh etmayman. Ma'bat naqsh etaman. Ma'qul. Oxirda texe bormayman degan tugmanga 7 qitim beribdimi degan naqshini aytasizmi-ki? Oy siz ketib bo'lganmi? Şu vaqtçı nerede jüdün xotan? Ma qosaqlı oldurlap, nağır çağıl ne vaq? Oy nağır çağan bolsa, sizning qo'lingizga bir kim esilib olmagan ekan, go'shtni sagash tursangiz olmamdi o qozonga. Senin qo'ling o'xsham desa xotan. Mening qo'lim oltin netdi.
Sizningki o'xshash qo'lshu. Ayni vaqtda shu qo'li oltinda pipishib olgandimi? Hay, qarang, buguncha qarang, men faoliyatda 5 ming yuan pulni iyon qildim. 5 ming yuan? Yomon jiqqo xotin. Bu xayri saxovat degan pulni jiq ozlig'i qarmaydi. 1 yuan bo'lsa-mu, 1000 yuan bo'lsa-mu o'xshash. En ozgi 1000 o'lib tirilib 1000 japa teppasak bu pulni. Qattiqligingizni xeli yumshadim ekan desa, yana shub bet turibsiz. Hozir xeli yumshab ketdi xotin. Tayinliq yumshig'ingiz, yelimi Po'latboylar bilan aralashib yurganingiz sizning. Agar ey piqsiqlar bilan aralashib yurgan bo'lsangiz, bu uyda pulni siqib suyni ichkiga ekkanmiz. Po'latboyga o'xshamaymiz. Po'latboy degan 100 ming yuan iyoni qilmasmi bir tal mo'y tavrimaydi. Bizmi 5 ming yuan pulni iyoni qilganga namratlashib ketmasmiz. Buzib chachayversak nima to'shaydi xotin? Hech kim buzib chachqini yo'q. Agar hamma odam o'z o'qirdan beshini ko'tarsa, bu dunyo zimiston aylanib ketmamdi. Aylanib ketmaydi xotin. Yuragimizning o'ti bilan isitamiz uni. Ha, yuragingizning o'timi tayinliqga, bo'lmasa 5 ming yuan iyoni qilganga buncha pokildab ketmasdi. Bo'ldi xotin. Men rozi. Sen shu qiynalib qolsin deyman. Qaranglar qizlar. Mush yanganglarga yengilib qoldim demaslar. Üzerinde qancha tizolay desam-mu, bu ching'liqim o'zini bakayib ketib bordi. To'xtang Asamat aka. Bu degan gaplaringizni biz to'liq tushunmadik ha. Qara aka. Ha. Bugun yangang og'o 5 ming yuan qo'yibdi-ku. Mingamdan tutinch ketdim men. Ya qara aka, mushu kunda pul topmoq o'ng'ayma. Lekin keyin manda o'ylab yana vash deb o'shab ketdim. Samatga Aytullah adamni qo'llab bek yaxshi qildingiz juma. Men heyliqi o'quvchimning ahvolini bilgandan keyin Aytullah adam bilan Zikra adam boshlagan mehribon anlar to'piga qo'shilib oldim, qarang. Bola hozir o'qiyotdi. Ha, o'qiyotdi. Kayfiyatim shunchalik yaxshi, o'qishim yaxshi o'qiyotdi. Onun ustiga biz shu mehribon anlar ularning oilasiga nuqtalik yordam qilyapmiz. Men pat-pat uyga berib ularni yo'qlab turyapman. Ejronlarga yadi qolmaydi aka. Rahmat. Mush yaxshi niyatli odamlarning qo'llovchilari ko'p bo'ladi. Degingiz to'g'ri. Og'ash o'tiraylik. Qani Samatga. Kulsam qo'y. Ko'zimga boshqa ko'rinyapti-da. Seni faxrlanyapman aka. Qani, tamam qilay. Eling'a? Siz eling'a? Qizlar bu va elinglar-chi? Voy tatmanglar. Ha, elinglar. Adaş, acayip saklattın ha bizni adaş. Adaş, yukarıda otur ha. Senin ko'ngling deb adaş. Meni boshqa tushunib qoldim juma adaş. Sen hamdan ayrilib, uzundan buyon yolg'iz yurib ketding. Onun ustiga ma tijoratning oldirashligida odiq toza yetgandi sana. Shunga ko'nglingni bugun bir ko'tarib qo'yaylik deb. Shunga bugungi bu uchrashishni alayda o'rlashtirding degan narsa, ha? Voy, ras, men tunishtirib o'tay. Bu yoq Shirin. Bu yoq bo'lsa Orzugul. Kechirsizlar. Voy. Ha, men. Ha, yaxshi adash, yaxshi. O'zimcha. Ha. Men azroq bir bolalar bilan qarashib Ha. Siz Ha, bo'ladi.
Ben işim tügedi, ben özel telefon kılaysan hacım ha? Makul. Ben işim tügedi, özel telefon. Eline. Buldu. Arkadaş makul, hoş. Oy, bizni tashlab qochmang güzel kız. Tutolay sizni chiqib tez. Oy, sizlar birdan paranjib turinglar. Men hozirlik kirma. Fukam, atalarınız nerede? Olay yurtta. Atalarınız sizni oliy maktabda o'qituvchi ixchan oz japalarni tatmaganda. Bu yil qancha ish kirdingiz? 20 ga. Bola degan ota-onalarning yurak parisi. Agar sizning baxt gulingiz ichilsa, ota-onangizning beshi ko'k yeydi. Meningmi sizga o'xshash bir qizim bor. Siz o'ylab baqing. Agar shu qizlarning baxt guli vaqtsiz to'zib ketsa, biz ota-onalar qanday chidaymiz? Baxtman boshtil kulib qarab baxmidi aka. O'zladik baylağı bekra qamraq o'xshaydi. Şo'ma ata-onamning arzusini aqlayamadim. Bir amalan qilib avval o'qishimni bitirib olsam, andan bir gap bo'lar. Cho'shay deganda tuzukroq kiyib yurmasangiz, haqlar sizni qat'iy ko'z kelmaydi ekan. Nabratlikning dadi yomon ekan aka. Bu gaplaringiz qarang'uka. Namratlik degan besilib ketgan mangulik tamg'a emas. Men o'z vaqtida bir odatdagi bir dehqonning bolasidim. Qiz bolaga nisbatan aytganda o'zining pokligidan muhim narsa yo'q. Kim sizni ota-onasining umidini aqlayolmaydi dedi? Ha? Hamma gap o'zingizning tirishchanligiga bog'liq fikam. Baxtingiz bugun kulmagan bo'lsa, at kuladi-ku. Mening korxonamdami o'qishdan sirtqi vaqtlarda kelib, ishlab pul tepib, ota-onasining eg'irligini yengiltayotgan nurg'un o'quvchilar bor. Ularmi sizga o'xshash o'quvchi. Sizning ulardan naringiz kam jinim fikam. Korxonangiz qayerda aka? Mana fikam. Agar xohlasangiz, qo'limdan kelishicha sizga yordam qilaman. Muborak olsun Po'latboy. Hali chiqishib qolgan o'xshamamsizlar? Terikmigina adash, terikmigina. Achchig'ing ayva. Meni xato tushunib qolgan o'xshaysan. Men bu qizlarni shu tomoq taklif qildim qo'dash. Bu yerda hech qanday ish yo'q. Rahmat. Menga sağan alaydı dasqınınğa. Menga tegil bo'ldi. Görüşkice aman bulaylı ya. Maqla kamsa. Maqla. Po'latboy,
Berip qizlarni akildan o'xshamamda. Ey Salih, unutib qolma. Aş qizlar ming jafoda imtihon berib, mush oliy maktabda bir yaxshi o'qda o'qib olsa, sen ashlarni mushtayalarga akilib, ozdirib, yo'ldan chiqarishga qandami ko'ngling unavatidi? Sen o'ylab baqa. Mush qizlarning otalari nurg'un orzular bilan mush qizlarni o'qityotidi. Biz buni tushunmamdiq. Rast emasmi adash? Salih degan doydimizdagi odam bu. Uni qo'yib o'yinchiqqa aylanib qolsa bo'lmaydi o she'rim. O'ylab baqsam Po'lat akam degan gaplarning hammasi yuz-yuz to'g'ri keladi. Biz shaharga nima ish qilib keldik? Ota-onamizning orzularini to'g'ri keldikmi yoki o'zimizning vijdonini bunga keldikmi? Endi o'zimizni oshmasak bo'lmaydi she'rim. Ya adash, ular kichik bal emas-ku. Maya be ularni zo'rlab ekanmisan bu yerga? Hey, sen to'la o'zingni oqlab Juma. Sen o qizlarni tek kichik emas deyatamsan? Ularning hammasi meni qizim bilan tang tushgan-ku. Ash qizlar ati o'g'illar ona bo'ladi qara. Bola tarbiyalaydi. Men o'ylab qoldim. Bizga nima undaq so'rin? Onun ustiga bundaq ketaversak o'zimizga ham yaxshi emas adash. Po'lat akam Salih degan qozoq bilan ikkimizga nechta tikilgandi. Butun badnim tikan olishib ketdi. Men bu yaqin Po'lat akamni izlayman she'rim. O ko'zimga xuddi o'zimdan tatistaklilik ko'rinib qoldi. Uning shirkatidan bizga o'xshash o'qishdan sat ishlayotgan bolalar jiqqa. Shunga menga o'zimga loyiq bir xizmat chiqib qolarmikin deyman. Hasan bilib barayli adash. Am hoshimizni tepib, kuchimizga, aqlimizga tayanib yashamasak bo'lmaydi. Salih, sen hamning ishkir o'lkalarda nima ish qilayotganligini bilamsan? Tirikchilik qilib, iyilik tiklaymiz. Mush oilani baxtli qilman deb ashar jafo tortyapti. Uningmi mush o'z yutiga kelib, oil taboatlari bilan, urug' tuqqan qarindoshlari bilan, xo'shal xo'ram kulib, yayrab yugizganmamda. U meni deb, oilamni deb, bolalarimni deb, menga sadoqatlik bilan yashayotsa, men mushunda agir to'qa yo'llarda yursam, meni qandaqmi bir oilning to'riga deb hisoblag'ili bo'ladi. Agar sening ayoling mushunda ranglik sorunga kelib o'tasa, sen uni anglab qolsang, qanday qilsa? Pachiqin chiqib ta'mina unda xotindan. Vafosizlik qilgan xotin bilan uy tutqicha o'lgan yaxshi adash. Balla, qanday chidamam dekansiz? Adash, ma uyimizni buzaytayli, xotinlarimizni yomon yo'lga boshlayli deb qilmaymiz-ku adash bu ishni. Ko'ngil deganda-chi, vaqtida ko'tirib turmasang, qiyib ketmaysiz adash. Hey Salih. Sen nimishqa o'zingning ham gapini rost qilsa deyman, ha? Men senga deb qo'yay. Sen mushunda ishga qiziqaversan vaqo. Bu oilangning buzilishining boshlanishiga mushu. Bildingmi buni? Aman, nemiz? Yo'q, boramayman. Chekingizga teg'averganda o'ltirishingizni. Nima? Mungiz chiqib qoldi, mungiz yo'q, yumshoq boshlarni tepib olasam de. Qandaydi u? Yarim soatga chiqishimga keldaydi, yo'q, boramayman desam, mungiz chiqib qolishmamdi deb baqirayotir. So'tas to'yg'izib qo'ydim. Obdan qildi. Xotini vaqirganda vaqirayotganni, deb hurmatini qilib qo'ysak, bizni boshqacha ko'rib qolmoqchiman dadash. Buning uchun bunday kishilardan zot yiroq turayli she'rim. Ildar o qizlar cho'qim to'y qilindi adamga. Ular choy ichadigan kunini belgilab bo'pti. Men adamga xap bo'lib, "Ada,
muş kelilerining muş xenilerigacha davrang saldigan muş çaylarını qilmasang bo'lmamdi desam, gapimni qat'iy anglamay turib oldi. To'g'ri debdi Safka. Muşu latıptını bazağı silip, igiz pesini talıştıgan bu çaydan bağı hemmeden bizar. Lekin hazırgıç tügüme atmadı bu. Mademga bunda çaylarını qilmasang bo'lmamdi desam, voy ufkam, sen bunda degining bilan jinim ufkam, qizvalning ota-onasi anglasa xap bo'laydi ekan deb meni qara, og'zimni itib qo'ydi. Anti saqdan kelgan qoida yo'sunni buzaman degicha, senga mo'misni istiyoq bo'ladi degan bir nima adash. Shu emasmi? Shikto'tdan pul tepib, nemisiga yo'g'onchilik qiladi deyman u. Qarab turib choy ichkizmayli deganni qara uni. Voy pixsiq. Adash, pulni siqib, suyni ichadigan nima o'xshamadi Polat degan. Bu musnumus qilmay, oshundaqmi demdi? Soda qildim deb xalqni aldab yurib, odamgarchilikni unutib qolgan nima o'xshaydi? Shuni degina adash. Mening bu dunyolikda bir talla e'tiborli qizim bor tursa, bu nana qizimning chayin ishkizmasak, men xalq olam oldida men yuzimni qanday ko'tarib yurman degina? Shu emasmi adash? Choy ichkizish degan munda xalq olamning oldida yuz obro'y topadigan bir fursat degina. Shu men bog'u bu qitim. Urug' tuqqan do'st birodar al og'inildan oltin zubu zinnat jabduqlarning hammin oriyatga elib, dushmanlarimning ko'zidan o't chiqarib etmoqchi adash. Ashta qil adash, to'z o'tda o'ylabsan.